baxil haqida bir qissa keltiriladi bir kishi baxil edi o'g'li ham otasiga o'xshab xasis zihna edi bir kuni ularni uyiga mehmon kelib qolgundi haligi zihna uyni egasi aytdiki ey o'g'lim dedi eshittirib qalbimga hurmatli bo'lgan bir kishi mehmon bo'lib keldi borib yaxshi go'sht olib kelim o bir, bir darham doli deb chiqarib yubordi mehmonga qilayotgan sarf xarajatini e'lon qilishlik beadablik bo'ladi mehmonga qilinadigan xayri ehson ko'rsatiladigan saxovat aytilmaydi bildirmasdan qilinadi ey monichi palonchi joydan paloncha so'mga olib keldim olinglar <laughs> hali o'g'il chiqib ketdi bir soat deganda qaytib keldi qo'lida hech narsa yo'q ha o'g'lim nima qildingiz men qostobni oldiga bordim menga eng yaxshi go'shtdan berasiz ekan desam qossob aytdi men sizga saryog'dek go'sht beraman dedi men aytdim to'xtang saryog' arzonrog' saryog' olsam do'konga borishim kerak do'kondorga bordim do'kondorni oldiga borib menga yaxshi saryog'ingizdan bering desam u men sizga asaldek saryog' beraman dedi ey to'xtang asal saryog'dan arzonu dedimda asal pulushni oldiga bordim asal pulushga borib yaxshi toza asalinizdan berasiz aka menga desam men sizga suvdaqa toza asal beraman dedi men aytdim uyimizda suv boru dedimda qaytib keldim dedi ota aytdi yaxshi ish qilibsiz o'g'lim faqat bir ishingiz chola bo'libdi nimasi choli bo'libdi shu kavushinizni yudatib bosib kelganiz chatoq bo'ldida dodi dadajon qarang mehmonni kavushini kiyib borib keldim baxil odamni dunyosi ham baxil bo'ladi ayoliga baxil farzandlariga baxil qo'l ostidagi ish